Hurmatli kuzatuvchilar, Samsung original mikroalnovka kelgan. Xo'p, buni muammosi umuman yonmay qolibdi. Slyo'dalari yaxshi turibdi, lekin baribir ichi moy bo'lib ketgan. Buni ochib ko'ramiz. Umuman tablo ham yonmaydi, hech narsa ish bajarmay qolgan. Kuzatishda davom etib turasizlar. Tayyor holatini ham qo'yamiz, nima bo'lganini qo'ygan, hammasini yoritib beramiz. Kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar.